Assalomu alaykum. Bugun katakana alifbosining H qatoridagi harflarini o'rganamiz. Hagyo. H qatorida 5 ta harf bor. Qaysi harflar? H, Hi, Hu, He, Ho harflari. H, Hi, Hu, He, Ho. E'tibor bering. Uchinchi harf Hu harfi emas, balki Hu harfi hisoblanadi. Bu harflar bilan alohida tanishib chiqamiz. Birinchi harf H harfi. H harfi qanday yoziladi? Birinchi, chap qismini tepadan pastga, keyin o'ng qismini tepadan pastga. Yozish qoidasi. Birgalikda mashq qilamiz. H harfi ikkita harakat bilan yoziladi. Keyingi harf Hi harfi. Hi harfini qanday yozamiz? Birinchi, mana bu qismini chapdan o'ngga, keyin tepadan pastga bitta harakat bilan o'ng tomonga qayirib yuboramiz. Yozish qoidasi. Birgalikda mashq qilamiz. Hi harfi ham ikkita harakat bilan yoziladi. Keyingi harf Hu harfi. Qanday yozamiz? Bitta harakat bilan chapdan olib kelib, tepadan pastga tushirib yuboramiz. Yozish qoidasi. Birgalikda mashq qilamiz. Keyingi harf He harfi. He harfi hiragana alifbosidagi He harfi bilan deyarli bir xil yoziladi. Ya'ni chapdan olib kelib, sal tepaga ko'tarib, yana qayirib pastga tushirib yuboramiz. Yozish qoidasi. Birgalikda mashq qilamiz. Keyingi harf Ho harfi. Qanday yozamiz? Birinchi, chapdan o'ngga, keyin tepadan pastga ilmoq bilan tugatamiz. Keyin ikkita chiziqcha, avval chap tomonni tepadan pastga, keyin o'ng chiziqchani tepadan pastga. Yozish qoidasi. Birgalikda mashq qilamiz. Ho harfi 4 ta harakat bilan yoziladi. H qatoridagi harflar bilan tanishib chiqdik. Qaysi harflar? H, Hi, Hu, He, Ho. Mashq qilamiz. H, Hi, Hu, He, Ho. H, Hi, Hu, He, Ho. Endi shu harflar ishtirok etgan so'zlar bilan mashq qilamiz. Bu so'z qanday o'qiladi? Hair, hair. Soch. House, house. Uy. Hinto, hinto. Подсказка. Hato, hato. Ko'ngil, yurak.
Hita, hita, isitgich. Kung fu, kung fu, kung fu, Xitoy jang san'ati. Hazardo, hazardo, xavfli hudud. Kohi, kohi, kofe. Cho'zishlarga e'tibor beramiz. Hankachi, hankachi, ro'molcha. Scarf, scarf, sharf. Headphone, headphone, quloqchin. Hochikisi, hochikisi, stepler. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.